Navbatdagi savol. Ustoz, ichida mayyiti bor eski bir qabrga yillar o'tganidan keyin yana ochib yangi mayyit dafn qilsa bo'ladimi? Bu savolni berishimdan maqsad, hozirda biz tarafdagi qabristonlar deyarli to'lgan, u yerdan joy olish deyarli imkonsiz bo'lib qolgan. Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu salam, ala millah, nabiyya, ba'da, ma ba'd. Xo'p, aslida qabrga bir mayit qo'yilgandan keyin shu mayit haqliroq bo'ladi bu joyga. Unga bu qabr ochilib boshqa bir mayit dafn qilish joiz bo'lmaydi. Illo qachon joiz bo'ladi deyishgan ulamolar. Agar mayit butunlay chirib, biron bir asorati qolmaydigan muddat o'tgan bo'lsa, unaqa holatda nima qilsa bo'ladi? Boshqa mayitni o'rniga qo'ysa bo'ladi, dafn qilsa bo'ladi. Imom Navaviy rahimahulloh hech qanday sababsiz qabrni ochish bu bil ittifoq joiz emas deganlar. Ammo mayit chirib ketgandan keyin, tuproqqa aylanib ketgandan keyin qabrni ochsa bo'ladi va qabrni ochib boshqa mayitni dafn qilsa ham bo'ladi, yoki o'sha yerni biron bir narsa ekib yoki ustiga biron bir bino qurib boshqa bir manfaatlarda foydalansa bo'ladi deganlar. Endi shu yerda ulamolar aytishganki, agar oldinga qo'yilgan mayit chirib ketganmi, tuproqqa aylanib ketganmi yo'qmi bu narsani bilmasa, o'sha tajribasi bor bo'lgan kishilardan so'raydi. Odatda go'rkovlardan, boshqalardan, masalan bir joyga qo'yilgan nima qancha vaqtgacha, chunki ba'zi yerga qarab farq qiladi bu. Ba'zi joylarda mayit tez chiriydi, ba'zi joylarda uzoq muddatga borishi mumkin. Xullas, o'sha joyda yashaydigan, shu qabristonda masalan go'rkov ishlayotgan, hokazo shu tajribasi bor bo'lganlardan so'rab turib, agar bo'ldi mana 20 yildan keyin, 30 yildan keyin, odatda shu 30 yil oldin ko'milgan, endi biron bir nimasi qolmagan deb aytsa, 30 yilda odatda qolmaydi, suyagi ham boshqasi ham tuproqqa aylanib ketgan bo'ladi deyilsa, keyin ochib o'rniga boshqa dafn qilsa bo'ladi. Faqatgina bitta o'rinda ulamolar aytishgan, mayit chirib ketmasa ham boshqasini dafn qilsa bo'ladi, bu zarurat holatda. Umuman boshqa joyga dafn qilib bo'lmasa, ikkinchi mayitni boshqa joyga dafn qilish iloji bo'lmasa, shu paytda bir musulmonni qabrini ochib, hali chirib ketmagan bo'lsa ham, uni chiqarmagan holatda birga o'sha bitta qabrga qo'ysa bo'ladi, bu lekin zarurat holatda deyishgan. Bo'lmasa, aytganimizdek, uzoq vaqt o'tsa ba'zida aytadi, shu joyga otam yo bobom qo'yilgan qabr edi, o'sha joyga endi mana o'g'lini yoki nevarasini ham qo'ysak bo'ladimi deb gohida so'rashadi. U ham shu xuddi shu javob, mayit tuproqqa aylanib ketadigan muddat o'tdimi o'tmadimi? Agar 30 yil, 40 yil bo'lgan o'tganiga yoki ancha muddat, uzoq muddat bo'ldi, odatda bu muddatda masalan qolmaydi, mayit chirib suyaklari ham qolmaydi deyiladigan bo'lsa, o'sha tajribasi bor bo'lgan kishilar bu yerlarda bo'ldi 20 yildan ortiq mayit qolmaydi yoki 10 yildan ortiq masalan hech narsasi qolmaydi desa, shuncha muddat o'tgan bo'lsa ochib o'rniga dafn qilsa bo'ladi. Allohu a'lam.